Menga qara. San gapiryapman. Kiyimlarim nimaga dazmol qilinmagan, ha? Nimaga qilinmagan? Bizniki ertalab mazam bo'lmaganda qornim sanchidi. Shunga ko'zim ilinib qopti. Menga qara, qorningni menga ro'ka chiqmagan, bahona qilmagan, mamtunga keldi qiliqlaring, chog'sanmi? Yoqmayotgan bo'lsa yashama men bilan. Men bilan tez qil dazmol. Oyijon, tezroq keling. Ozgina sabr qilsangiz, bu holatim ham o'tib ketadi. Menga qara. Mana shu bahonalaringchi jonimga tegdi, chog'sanmi? Tushunmayman. Butun dunyoda sanmisan homilador? Bitta sandami shu muammo? Ha? San qiynalyapsanmi faqat? Mana keldilar. Bir pas yetqizdingmi hamma gaplarni? Nima bo'ldi? Tinchgina yashash qiyinmi? Xullas oyi, qizingiz bilan man yashash niyatim yo'q. Lashlushlarni oling-da, olib keting. Bo'ldi, man yashayman bunaqa ayol bilan. Bundoq tushuntiribroq gapiring. Ko'ngil olishni bilmaydi. Er ishdan charchab kelganda e'tibor qilmaydi, oyi.